Assalomu alaykum, Premium Pro kompaniyasining hamkorlari va liderlari, top liderlari, aksionerlari. Xabarlaringiz bor, 1-martdan biza kompaniya yangi imkoniyat qildi va yangi dunyo bozoriga yangi strategiyalar bilan chiqishni boshladi. Demak, men o'zim sizlarga qissa qilib tushuntirib beraman. Ya'ni biz paketlarni qisqartirdik. Xabarlaringiz bor, 5 ta paketimiz bor edi. Start, standart, biznes, biznes plus va family paketi bor edi. Biz o'sha 5 ta paketni 3 taga tushirdik. Eng birinchi yangiligimiz shu bo'ldi va dunyo bozorida raqobatdosh bo'lishligimiz uchun boshqa kompaniyalar bilan va boshqa o'sha ko'p davlatlarda bemalol raqobat o'ynashligimiz uchun mana shu 3 ta paketga tushirdik va paketlarning narxi 100, ya'ni standart paketi 100, ya'ni $100 deb belgilangan jahon bozorida, ya'ni boshqa davlatlarda ham hamma joyda. Ikkinchisi, ya'ni 250 va family paket esa 600 dan 500 ga tushirilgan. Demak, yana bu yerda juda muhim ma'lumot aytib o'taman sizlarga. Mana bu bittalik atirimiz, xabarlaringiz bor edi, 100lik atirimiz, ya'ni bu hozir kecha kunduzda voucherga 50 premium point yoki Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkiya davlatlarida $50 ga baholandi. Endi mana bu narsani xabarlaringiz bor, ikkitalik atirimiz ham erkaklar uchun ham ayollar uchun bo'lgan atirlarimiz, bu xabarlaringiz bor, 150 edi. Buni biz super narxda qo'ydik, 100 paketimiz, ya'ni Tojikistonda, Qirg'izistonda, Qozog'istonda, Turkiyada, Rossiyada va O'zbekistonda ham hamma joyda bir xil narx, ya'ni $100 ga qilib belgilangan ikkita atir. $300 lik atirimiz bor edi, uni biza $50 ga tushirganmiz, hamma davlatlarda $250 bo'ladi. Ya'ni o'shanda sizda qanday holat yuz beradi? Demak, $100 ga ikkitalik atir olasiz, $250 ga uchtalik atir olasiz. A family paketga esa разница sini berib o'tasiz. Ya'ni agar siz $100 ga ikkita atir olib, familyga 400 to'lab o'tmoqchi bo'lsangiz, Ikrom Parij atiri beriladi. Ya'ni Ikrom Pariji, ya'ni $400 ga beriladi. Agar siz 250 ga kirgan bo'lsangiz, 250 ga upgrade qilasiz, yana 3 ta atir olishingiz mumkin. Xullas, upgrade ikkita bo'ldi, yo $400 lik, yo $250 lik. Ikki xil upgradeimiz bor. O'shaning uchun aytmoqchi bo'lgan narsam, bu, ya'ni bittalik atirimiz faqat voucher uchun. Demak, 100lik atirimiz bor, ya'ni 100lik $100 ga ikkita atir, $250 ga uchta atir va family paketga upgrade orqali o'tiladi. Shuning uchun hammaga muvaffaqiyat, hammaga omad va eng oxirgi eng zo'r narsasi услуга miz, ya'ni kompaniya dunyo bo'yicha servisi 20% qilib belgilandi va o'sha narxda qoldi.